Keyin kimdir eshitib yaxshi tushunadi, kimdir o'qib yaxshi tushunadi. Misol uchun men o'zimda eshitib tushunish qobiliyati sal pastroq. Darsda o'tirib, eshitib, yo miyamga olgim kelmaydi. Qanaqadir обязательно uni natijasini ko'rmasam bo'lmaydi. Shuning uchun yo kitob yoki ana internetdagi aniq bitta natijaga bergan narsani olish yaxshi ko'raman. Shuning uchun hammaning anaqasi har xil. Demak, Linuxni bitirganimizdan keyin biz qanaqa bilimlarga ega bo'lamiz? Hozir mana shu o'quv kursini bitirganingizdan keyin sizlar qanaqa bilimlarga ega bo'lasizlar? Bu yerda to'liq yozilmagan, endi yarmini yozganman. Misol uchun prezentatsiya bo'lgancha hamma narsani yozib chiqmaganman. Linuxni har xil yo'llar bilan uстановка qilish mana birinchisi. Linuxni har xil yo'llar bilan o'rnatish. Ya'ni bu qanaqa o'rnatish? Misol uchun Linuxni fayl sistemasi bor-da. O'sha fayl sistemasini har xil shaklda o'rnatishingiz mumkin. Yoki disklarni zaxiralash orqali o'rnatishingiz mumkin. Disklarni zaxiralash. Bu kompaniyada ishlaydiganlarga kerak bo'ladi. Misol uchun disklarni zaxiralash bizga shart emas. Kompyuterimizda nimadir o'chib ketsa, o'ta muhim emas bu yerdagi narsa. Lekin kompaniyadagi narsani kallangiz bilan javob berasiz. Siz tizim administratormisiz? Обязательно bitta disk kuyib qoladigan bo'lsa, sistema nima bo'lmasligi kerak? Yaroqsiz bo'lib qolmasligi kerak. Backup emas u. Backup emas u. Diskni zaxiralash backup hisoblanmaydi. Backup u tayyor ma'lumotni olib bitta joyga qo'yib qo'yganingiz. Diskni zaxiralashda ikkala diskga ham ma'lumot yoziladi va ikkala disk bir vaqtda o'zi ishlab turadi kerak bo'lsa, masalan, ikkita emas, bir nechta bo'lishi ham mumkin. Va bitta disk kuyib qolgan taqdirda ham ikkinchi disk ishlab turaveradi. Sistema o'chib ham qolmaydi, ma'lumot ham o'chib ketmaydi, hamma narsa joyida. Windows'ga o'xshab Windows server yoki SAP backupda ma'lumotni ko'chirib boshqa joyga olib qo'yasiz. Mana bu server kuyib qoladigan bo'lsa yoki bir narsa o'chib ketadigan bo'lsa, haligi joydan olib nima qilasiz? Tiklaysiz. Bu yerda diskdan zaxiralash va boshqa narsa. Uni hali biz o'tamiz. Ana shunaqa har xil yo'llar bilan o'rnatish va Linuxni har xil turlarini o'rnatish. Linuxni turlarini biz distribution deymiz, distro deymiz qisqacha qilib. Debian, Ubuntu, CentOS, mana shu 3tasi asosan ko'p o'tiladi. Nimani? O'rganamiz. Faqat Linuxda o'rganamiz va o'zimiz servislarimizda o'shalar bilan o'rganamiz. Pochta ko'tarib, kerak bo'lsa nima deydi? Realniy anaqaga realniy misol uchun har bittamiz domen sotib olib, o'sha domen bo'yicha bir-birimizga yoki masalan Google'ga hamma gmail.com ga yozib ham ko'ramiz. Bu narsa hamma narsa praktik bo'ladi bizda. Xo'p, demak, endi mana bu ikkinchisida qisqacha Linuxning grafik interfeysi ham tushuntirib ketiladi. Bu endi ko'p vaqt olinmaydi. Biz asosan baribir ham qora oyna bilan ishlaymiz. Xo'p. Va easily work with terminal. Mana shu aytayotganim Linuxni qora oynasi bilan ishlashni, faqat kodlar orqali ishlashni o'rgataman. Bunda ishlab o'rgansanglar, keyinchalik grafika sizlar uchun o'sha yoqimsiz narsa bo'lib qoladi. Chunki bunda Linuxni eng kuchli joyi o'sha komanda strokasida, ya'ni qora oynasi. U yerdan turib Linuxni 100% boshqarish mumkin. Grafikadan turib 50-60% boshqarishingiz mumkin. Va Linuxda fayllar bilan, papkalar bilan va faylning ichidagi ma'lumotlar bilan ishlashni o'rgataman. Misol uchun bu yerda kimdir notepad boshqaga o'xshagan narsa deb o'ylashi mumkin, lekin biz qora oynadan turib nazar tutyapman. Qora oynadan turib papkalar yaratish, ulardan bir joydan ikki joyga o'tish yoki masalan fayl yaratib, faylning ichiga ma'lumotlar yozish, uni ma'lumotlarni edit, ya'ni tahrirlash, mana shu narsalar hammasini har xil yo'llar bilan o'rgatiladi. Har xil yo'llarni tezroq ishlashingiz uchun. Chunki Linuxda konfiguratsiya fayllar bor. Ya'ni nastroykalar hammasi nimada bo'ladi? Tekstli holatda bo'ladi, nastroykalar. Ana shular bilan ishlashni bilishinglar kerak. Xo'p. Keyin Linuxni fayl tizimi bilan tanishamiz, chuqur tanishamiz. Fayl daraxt deyiladi, fayl tree deb qo'yadi, fayl daraxti. Ana shu bilan chuqur tanishamiz. Filtrlar bilan ishlash.
filtrlar bilan ishlash degani, misol uchun biron bir narsani tezroq topishingiz uchun yoki biron bir narsani tezroq kerakli joyini ajratib olishingiz uchun siz Linuxda filtrlarni bilishingiz kerak. Bo'lmasam shunaqangi bir ma'lumotlar borki, 200 bet yoki masalan 1000 bet bo'lishi mumkin. Siz uni ichida qidirib o'tirsangiz, soatlab, kunlab vaqtingiz o'tib ketadi. Lekin siz filtrni bilib olsangiz, nomi bo'yicha yoki bo'lmasam datasi bo'yicha, boshqasi bo'yicha kerakli, o'zingizga kerakli narsalarni nima qilasiz? Tezda topib, ajratib, o'zingiz maqsadingizga erishasiz. Mana shunaqa narsalar bilan ishlashni o'rganamiz. Va mana bu servislarni ko'taramiz. Bu yerda ham servislarni to'liq yozilmagan. Bundan keyin misol uchun bu eng boshida chiqazganman bu prezentatsiyani. Bundan keyin ancha narsa qo'shildi Linuxga. Kursimiz borgan sari rivojlanib bordi. Birinchi misol uchun Linux 3 oy o'tilgan bo'lsa, keyin 4 oy o'tildi. Uning ichiga kerakli bo'lgan narsalarni qo'shdik, yana ham rivojlantirdik. Shuning uchun bu yerda mana serverlardan NTP server bu endi oddiy network time protokol. Mabodo endi bilmaydiganlar shart emas, hozir bu narsani bilishi, mabodo bilganlar uchun tushuntirib ketyapman. DNS, mana DNS bilasizlar. Nima edi DNS? Domenlarni nima qilib beradi? IP'sini olib beradi. Biz mana shu narsani realni ko'taramiz. Realni ko'tarib, bu joyga ishga tushirib, o'sha narsani ishlatib ko'ramiz. Hamma narsa realni bo'ladi. Boshida laboratoriya muhitda bo'ladi, undan keyin mana u narsalarni realni qilib, vazifa berib, clouddan server sotib olasizlar o'zingizlarga har bitta bolamizdan serveri bo'ladi. Endi misol uchun qimmat narsa emas. Oyiga rosa to'lasanglar $3 unga to'lab turasizlar, lekin uning ichida sizlarning o'zingizlarning nimaga realni servislar turadi. Demak, DHCP server ham ko'tarib ko'ramiz. Nginx bu yerda web server nazarda tutilyapti. Apache ko'tarmaymiz, lekin asosan Nginx da ishlaymiz. Bazalardan MySQL, PostgreSQL nastroyka qilishlarini ko'rsataman. NFS sistemi, ya'ni Network File Share System, mail serverlar, mana pochta so'raganimiz. Undan tashqari firewalllar bor. Keyin virtualizatsiya texnologiyalari bor. Virtualizatsiya texnologiyasi juda ham kerak, chunki kompaniyalarda mana bunaqa serverdan bir nechta bo'lsa ham, uning ichida virtual mashinalar bo'ladi. Serverni butunligicha ishlatib qo'ymaydi. Kamdan kam kompaniyalar ishlatadi. Buning ichida virtualizatsiya ko'tarib, uning ichida alohida sistemalar ko'tariladi. Mana shu narsani o'rganamiz. Virtualizatsiyada asosan Proxmox o'tiladi. Proxmox chunki Linuxda ishlaydi bu narsa. VMware bitta dars o'tiladi qisqacha, chunki chuqur kirmaymiz. Biz asosan maqsadimiz faqatgina Linuxga bog'liq bo'lgan va open source, ya'ni tekin bo'lgan anaqalarni ishlatish. VirtualBox deyarli har kun ishlatamiz o'zimiz kompyuterimizda. Xo'p, keyin mana firewalllardan OpenSense bilan PFSense degan firewall o'tamiz. Buni tushungan bola, logikasini tushunmagan bola bemalol anaqani ham ishlatib ketaveradi, carrier control o'xshagan narsalarni. Chunki bular o'sha carrier controllarni o'xshagan firewall faqat nimasi? Open source variant. Asosan komandalari, boshqa narsalari bir-biriga o'xshab ketadi, anaqasi, arxitekturasi. Va monitoring sistemalar. Ana bu yerda Zabbix, Prometheus, Grafana yozilgan. Asosan biz Zabbixdan voz kechganimiz uchun Prometheus bilan Grafanada ishlaymiz. Undan tashqari Alert Manager, ya'ni sistemani ko'tarib, hamma narsani zo'r qilib qo'yganingizdan keyin endi u narsa nima bo'lib turishi kerak, doimiy monitor qilib turish kerak. Buni siz qilmaysiz, to'g'ri, monitoring sistemani bir-bir kirib ko'rishingiz mumkin, lekin u yerda shunaqangi narsalar nastroyka qilamizki, mabodo qanaqadir kritik vaziyat bo'ladigan bo'lsa, misol uchun temperatura oshib ketdimi, sistem administrator ishida bu narsa. Yoki masalan server nagruskasi oshib ketdimi, prosessorlar, yoki bitta disk kuyib qoldimi, yoki masalan qanaqadir port o'chib qoldimi. Shunaqa vaziyatlarda sistemangiz o'zi, monitoring sistemangiz o'zi aqlli holda ishlab, sizga nima qilish kerak? Xabar berish kerak. Misol uchun bizda O'zbekistonda eng ko'p tarqalgan Telegram bo'lgani uchun Telegramga ulab ko'rsatib beraman bu narsani. Telegramdan doimiy sizga nimadir kritik vaziyat bo'lsa, xabar kelib turadi. Kirib serveringizni darrov nima qilishingiz mumkin? Muammosini topib, aniqlashingiz mumkin. Domain server ko'pasa bo'ladi. Linuxga domain server, DNS server nazarda tutyapsiz-da. VPNlar o'tiladi. Ha? VPN o'tiladi. OpenVPN o'tiladi. Xo'p, endi
statistikalarga kelamiz. Misol uchun men hozir eng populyarniy bo'lgan sistema Windows bo'lgani uchun kompyuterlarda ishlatiladigan Windows bilan ozgina solishtirib tushuntirib beraman Linuxni. Mana misol uchun hozirda mana statistikalar bo'yicha 2021-yilgi statistika bu 82 yoki deyarli 83% operatsion sistema dunyoda ishlatiladigan operatsion sistema Windows. Ya'ni Linux salmog'i bu desktop mana kompyuterlar uchun deyarli necha foiz to'g'ri kelar ekan? 2%. 2%. 2021da hozir balki sal oshgandir, 3-4% bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu narsani bunday eshitganinglarda, demak Linux juda u darajada nima emas ekan, populyarniy emas ekan degan fikrga kelishinglar mumkin. Lekin Linux uchun Linuxning o'zini sohasi, o'zini yo'nalishi bor. Linux qachon kerak deydigan, mana bu yerda mana statistikaga qaraydigan bo'lsangiz, dunyodagi eng kuchli 500 ta super kompyuter Linuxda ishlaydi. Eng kuchlisi top birortasiga Windows aralashib qolmagan yoki mana macOS boshqa narsa. Men kompyuter deganda xavfliga mana kompyuter kelmasin, super kompyuter deganda mana server ham kelmasin xavfliga. Super kompyuterlar u allaqancha million dollarlik kerak bo'lsa bitta xonaga yig'ilgan bo'lishi mumkin. Juda ham katta gigantik kompyuterlar bo'ladi. Bunaqalar O'zbekistonda yo'q, menimcha. Xitoyda, Amerikaga o'xshagan davlatlarda bo'ladi bu narsalar. Ular asosan sun'iy intellekt yoki bo'lmasa mana atom har xil anaqalar bilan ishlash uchun mana yadroviy qurollar, boshqa narsalar yoki mana ob-havoni juda ham chuqur analizlari uchun ishlatiladigan kompyuterlar. Tabiatni analiz qiladigan. Ana shunaqangi super kompyuterlarda, demak dunyodagi top 500 talikda nima turibdi ekan? Linux ishlab turibdi ekan. Bu narsani o'zi demak xayolingizga nima kelyapti? Linux operatsion sistema demak nima uchun ishlatilar ekan? Kuchli sistemalarda ishlatilar ekan. Siz aytayotgandek o'sha xavfsizligi hamma tomonlama bo'lgani uchun ham ko'tarib qo'yilgan. Xo'p, demak ikkinchi statistikaga kelamiz. 25 ta veb-saytning borlig'i ikkitasi Linuxda ishlamas ekan. Dunyodagi eng top 25 ta veb-sayt. Ana eng ko'p yuzerlari bor, eng ko'p anaqasiga ega bo'lgan veb-saytlar. Ana shularning borlig'i ikkitasi Linuxda emas ekan. Demak 23 tasi nimada ishlayapti? Linuxda ishlayapti. Demak bu yerdan ham yana nima o'ylayapti xayolga? Demak gigantik veb-saytlar nima turar ekan? Linuxda turar ekan. 96% mana eng kuchli 1 million ta serverdan 96% Linuxda ishlaydi. Dunyodagi eng kuchli mana bu serverni tasavvur qilsangiz, mana bular ham kuchli emas, bular kuchsiz serverlar. Eng kuchlilarini 1 million tasidan 96% Linuxda ko'tarilgan ekan. Demak, bunda o'ylasangiz bo'ladi, mana serverga kamdan-kam vaziyatlarda nima yoziladi? Boshqa operatsion sistema, xususan Windows. Boshqa operatsion sistemalar deyarli kamdan-kam vaziyatda yoziladi. Cloud infrastrukturalar 90% Linuxda ishlaydi va mana biz qo'limizdagi telefonlarimizni 85% aslida Linuxning yadrosini ishlatadi. Ya'ni Android. Aslida olganda iOS ham balkim shundan olgan bo'lishi mumkin, lekin men biz bu narsaga chuqur kira olmaymiz, chunki ular hech narsani ochiq aytmaydi. Va Linuxning ishlatilish statistikasi professional developerlar asosan 25% professionallar 25% demak nima ishlatar ekan? Linux ishlatar ekan. Va butun dunyo bo'yicha mana veb-saytlar 36% Linuxda ko'tarilgan ekan. Men bu yerda kichkinagina veb-sayt bo'lishi ham mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Men gigantiklarni uni alohida ko'rdik, to'g'rimi? Ular deyarli 23 tasi. Pashta 90% dan oshig'i Linux. Lekin men bu mayda-chuyda veb-saytlar bilan qo'shganingizda deyarli 36% Linux ishlatar ekan. Va platforma sifatida, ya'ni biron bir servisingizni ko'tarish uchun 54% developerlar Linuxni tanlagan ekan. Va 83% mana o'sha developer deydi, o'sha programmistlarning 83% Linux bu eng ma'qul platforma, ya'ni servislarni ko'tarish uchun deb hisoblashgan ekan. Savollar bormi bu yerda? Qanaqadir
tushunyapsizlarmi meni gapimni? Misol uchun qaysidir joyda tushunarsiz termin ishlatib ketsam, to'xtatib so'rasanglar bo'laveradi. Tushunadi-ya? Misol mana narsa menga tushunarli bo'lmayapti deb hozir so'raydi. Chunki hozirdan o'rganmasanglar, keyin 4-5 ta darsdan keyin tushunmaganinglarni o'zingizga ziyon bo'ladi. Demak, asosiy terminlar. Biz operatsion sistemada eng ko'p uchratadigan asosiy terminlarimizni nimaligini tushunib olishimiz kerak-da. Mana aytdim, mana maydalab o'rgatasiz, uni boshini tushunib olaylik. Operatsion sistema nimaligini aytib o'tib ketdim. Nima ekan operatsion sistema? insonlar muloqot qiladigan, inson bilan qurilma muloqot qilish jarayoni. Jarayon emas, o'shani ta'minlovchi dasturlar to'plami yoki masalan interfeys. Xo'p. Keyin hardware, software degan tushunchalarga ko'p duch kelamiz. Hardware nima? Qurilmani o'zi, apparat qismi hardware hisoblanadi. Softwarechi dasturiy ta'minot. Operatsion sistemani o'zi ham software hisoblanadi yoki uning ustidagi biron bir servis yoki biron bir kod yoki biron bir programma, hammasi nima? Software. Demak, endi to'g'ri tarjima qilsangiz yumshoq qismda bo'lib qoladi, lekin aslida nima u? Kod. Kernel. Kernel degani o'zbek tilida yadro degan. Yadroga to'g'ri keladi, ya'ni o'zak. Har qanday operatsion sistemani nimasi bor? O'zagi bor. U o'zagini tushunish kerakki, yadro deganda ko'pchilik prosessor yadrosi deb adashtirib qo'yadi. Prosessor ani toshi deysizlar-ku, yadrosi. U narsa haqida gap ketmayapti. Bu yerda kernel deganda operatsion sistema, software haqida gap ketyapti. Dastur haqida gap ketyapti. Ana shuni eng tagi qismi. Ya'ni operatsion sistemani eng tagida yozilgan kod. Kodlar bir-birini ustida ishlaydi. Ya'ni misol uchun siz yozgan kodingiz to'g'ridan-to'g'ri mashinaga nima qilmaydi? Buyruq bermaydi. Misol uchun kim mana kichkina bo'lsa ham dastur yozib ko'rgan? Dastur yozganlar qo'lini ko'tarsin. O'sha dasturda operatsion sistemadagi misol uchun mana qurilmadagi palon joydagi anaqaga murojaat qil deb turib yozmaysiz, to'g'rimi? Qurilmaga. Siz nima yozasiz? O'sha siz yozgan dasturdagi til bo'yicha nima qilasiz? Yozasiz o'sha narsani. Uni qurilmagacha bo'lgan qismini kim o'tkazib beradi o'rtada? Boshqa dasturlar beradi, to'g'rimi? Endi qurilma bilan to'g'ridan-to'g'ri nima muloqot qiladi? Operatsion sistemani kerneli, o'zak qismi, ya'ni eng tagida yotgan qism. U qurilmaga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qiladi. 1 bilan 0 larga murojaat qiladi u. Ana shu narsani kernel deymiz. Ya'ni operatsion sistemadagi boshqa softwarelar bilan qurilmamizni o'rtasida nimani bajaryapti bu? Kernel ko'prik vazifasini bajaryapti. Boshqa softwarelar shunchaki misol uchun o'sha har xil o'zini tilida yozib ketilaveradi. Bu narsani mashinaga tushunarli tilga o'tkazib beradigan narsa nima ekan? Kernel. Va kernelning boshqa vazifalari ham bor. O'sha tepadagi softwarelarga mana bundagi resurslarni nima qilib beradi? Taqsimlab beradi. O'sha ajratadi. Kernel bunga mana buncha azu kerak ekan, misol uchun tezkor xotira kerak ekan, bunga buncha prosessorni mana bu qismi kerak ekan deb turib ajratadigan qismi ham nima? Kernel bo'ladi. Tushunarlimi? Bu o'zbek tilida demak yadro, kernel. Tushundingizmi? Nima ekan demak kernel? Nima vazifa bajarar ekan? Dasturlarni tagidagi operatsion sistemani eng tag qismida o'tadi. Joylashgan dastur, u ham dastur, operatsion sistemaning tarkibiy qismi. Lekin qanaqa dastur ekan u? Mashina bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qila oladigan va boshqa softverlar bilan mashinaning o'rtasida nimani ta'minlab beradi? Aloqani ta'minlab beradi. Tushunarli-ya? Yadro nimaligini. Chunki biz yadroni tushunishimiz kerak. Operatsion, misol uchun siz Linux tizim administratori bo'lib turib, ertaga yadro nimaligini tushunmasligingiz uyatli narsa bo'ladi. Savolinglar bo'lsa, lekin beringlar. Tushunmagan joyini tushunmadim desanglar, tushuntirib beraman. Endi driver degan narsa bor. Driverni ham yaxshi tushunishinglar kerak. Ko'pchilik kernel bilan adashtirib qo'yadi. Driver bu qurilmalarni
qanday tilda gaplashishini biladigan bitta dasturiy ta'minot. Bunda o'ylab qarasangiz, kernelda ham baribir qurilmani tilini bilib olyapti-yu deysizda. Lekin unaqa emas. Ya'ni bunda olib qaraydigan bo'lsangiz, kernel bu o'rtada turadigan vositachi xolos. Mana misol uchun siz mana institutda o'qiydiganlarga mana bunaqa misol qilib ko'rsatsam bo'ladi. Bitta domlaga kanal qidiryapman deb qo'yadi, to'g'rimi? Ya'ni domlarni tanish bo'lish kerak yoki nima deydi, pora-mora bo'ladigan bo'lsa, uni berib yuboradigan odam kerak. To'g'ridan-to'g'ri olmaydi, to'g'rimi? Kanal yoki gaplashib beradigan odam. Ana shu o'rtada turib, domla bilan siz ishingizni bajarib berib, sizni muloqotingizni domlaga, domladan sizga qilayotgan odam u kernel bo'lishi mumkin-da. Agar mana bu, chunki siz to'g'ridan-to'g'ri nima qila olmaysiz domla bilan? Gaplasha olmaysiz. Sizni gapingizni nima qilyapti unga? Yetkazib beryapti, tipa kanal bo'lib beryapti-da. Haligi sizga ham obratniy narsani ham sizga nima qilib beryapti? U orqali. Bo'ldi, bahoyingiz beshagan deb qo'yapti-da endi. Bu narsa kernel. Endi yangi birinchi kursda talaba bo'lib kelganlar biladi. Palonchi domla qattiq qo'lmi, qattiq qo'lmasmi? Yoki bo'lsam palonchi domla o'zi nima talab qiladi? Ba'zi domlalar bor, masalan, prosta muomalangiz yaxshi bo'lsa qo'yib beradi. Ba'zi domlalar bor, hamma narsani qilsangiz ham baribir pulni olib qo'yib beradi. Yoki ba'zi domlalar bor, hech narsa olmaydi, faqat bilimingizni sinab, bilimingiz zo'r bo'lsa qo'yib beraveradi. Ba'zilarga yozuvchi kerak. O'sha narsani kim biladi? 4-kursda yaxshi biladi. Chunki 4-kursda 3 yil o'qib, 4 yil o'qib ular biladi. Sizga ana 1-kurs bolalarga aytadi, "Mana bu domla mana bunaqa, mana bu domla mana bunaqa, mana bu domla mana bunaqa." Domlaning nimasi o'rgatyapti sizga? Tilini tushuntirib beryapti. Ana shu narsa driver. Driver qurilmani tilini tushunib olgan dastur. Misol uchun driverni sizlar eng ko'p ishlatgansizlar, anaqada ishlatgansizlar. Mana printerda. Printerga nechta signal ketsa, u narsani nima deb tushunsin printer. Misol uchun ikkita signal ketadigan bo'lsa, u narsani balkim narsani chop etish bo'ladi. Yoki bo'lsam orada bir 5 ta uzuq-uzuq signal ketadigan bo'lsa, o'sha chop etayotgan narsani nima qilish bo'lishi mumkin? O'sha joyda to'xtatadigan signal bo'lishi mumkin. O'sha narsani qurilma qayerdan biladi? Mana misol kompyuterim bilmaydi u narsani. U qanaqa qilib signal yuborsin? O'sha narsani kim tushuntiradi kompyuterga? Driver. Driver shunaqa dasturiy ta'minotda printerga mana buncha signal ketsa, mana bunaqa bajaradi, mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa, bunaqa bajaradi deb turib, printerni, ya'ni qo'shimcha qurilmalarni tilini nimaga? Operatsion sistemaga o'rgatyapti. Tushundinglarmi? Demak, driver faqatgina qurilmani tilini tushunib olgani, lekin u o'rtada turib bermaydi. Prosta ana operatsion sistemaga mana shunaqa buyruq bersang, mana bunaqa qiladi deydi. Lekin kernel u nima qiladi? Aniq o'rtada turib softverdan olgan buyrug'i bugacha nima qiladi? Olib keladi. Vositachi. U vositachi. Lekin mana bu shunchaki ma'lumot beruvchi driver. Tushundinglarmi? Driver ana Windows'dagi driverlar shunaqa. Hammasidagi driver shunaqa. Masalan uchun mana Windows'da siz nimani driverini o'rnatmasangiz shu narsa ishlamaydi, bilasizmi? Misol uchun mana web kamera driverini o'rnatmasangiz, web kamera bilan qanday qilib muloqot qilishni qurilma bilmaydi, operatsion sistema. O'sha driver dasturiy ta'minotki web kamera bilan qanaqa muloqot qilishni nima qilgan? O'sha narsalar ichida yozilgan. O'sha narsani o'rnatganingizdan keyin qurilma bilib oladi, hamdoq murojaat qilishmi? Lekin ko'radi o'sha narsani, kamerani borligini, anaqada operatsion sistemaga kirsangiz ko'rib turadi. Kamera bor deydi, lekin driver yo'qligi uchun nima qila olmayman deydi, ishlata olmayman. Chunki unga qanaqa qilib gapirishni bilmayman deydi. Xuddi shunga o'xshagan driver mana shu qurilmalarni, demak, mana buning ichida nechta qurilma bo'lsa, hammasiga driver orqali murojaat qilinadi. O'sha nima deydi? Ichida grafikasi deysizmi, boshqa video kartasimi, boshqasimi, hammasini nimasi kerak? Driveri kerak. O'sha bilan shu narsalarni ishlata oladi. Mana prosessorga ham driver bo'lmasa, tushunmaydi qanaqa turib buyruq berishni. Tushunyapsizlar? Tushunmaydigan joylar so'raydi. Xo'p, keyin GUI CLI degan narsa bor. Bu nima degani? Graphic User Interface. Ya'ni grafik interface. Command Line Interface. Ya'ni qanaqa interface? Komandalik. Ya'ni rus tilida komanda stroka deydi. Komanda stroka, komandalar qatori. Bizning o'zbek tilida ko'pchilik qora oyna deb qo'yadi. Ha?
qora oyna sizlar Windowsda ham ochgansizlar, kodlarni yozsanglar, operatsion sistemaga nima bor edi? Buyruq bor edi. Ana shunaqa operatsion sistemani boshqarishning ikki xil yo'li bor ekan. Grafik holda boshqarish va komandalar orqali boshqarish. Grafik holda boshqarish mana hozir mana Linux mana misol uchun Linux ishlatyapman hozir. Lekin men grafический variantini ishlatyapman. Linuxni grafik orqali boshqaryapman. Misol uchun hozir mana Wi-Fi kodini terdim grafik orqali, uni mishkani olib bosib, ana ilimni ichidan qidirib. To'g'rimi? Lekin men agar qora oynada bo'lganimda komanda orqali yozishim kerak edi. Falon IP ni ol, falon narsaga ulan, qo'l bu qo'l. Demak, operatsion sistemani grafik holda o'sha zinachkalar orqali boshqarib, ma'lumotlar grafik holda beriladigan qismi grafik interfeysi hisoblanadi. Operatsion sistemani command-line interfeysi, ya'ni komanda straka siz buyruqlaringizni matn sifatida oladi sistema va sizga natijani nima qaytaradi? Yana matn sifatida qaytaradi. Tushunarlimi? Demak, mana shu narsani komanda straka deymiz. Shellni tushunib olishinglar kerak. Shell buni ham nomi taxminan o'zak degan ma'noga ketib qoladi. Buni asl anaqasi mana Linuxda bo'ladi shell. Siz yozgan komandalarni realizatsiya qiladi. Qanaqa komanda ekanligini bilib, o'sha narsani natijasini nima qiladi? Amalga oshirib sizga chiqazib beradigan narsa. Bu yerda hozir komanda straka bilan ko'pchilik adashtiradi. Komanda straka u shunchaki anaqa xolos. Nima deydi? Ko'rinish xolos. Xuddi notepadga o'xshagan. Notepadda siz nimadir yozdingiz, hech narsa u notepad tupoy narsa, to'g'ri? Yozdingiz, nimanidir bajarib beradimi? Bajarib bermaydi. Komanda straka ham aslida sal tupoyroq narsa. Shunchaki u sizdan ma'lumot nima qiladi? Qabul qilib oladi, lekin uni ichidagi buyruqni u bajarmaydi. Uni orqasida shell turibdi. U dasturiy to'plam haligi komanda strakadan buyrug'i u oldi va qanaqa buyruq ekanligini aniqlab, natijani sizga nima qilib beryapti? U hal qilib beryapti. Tushunarlimi? Demak, shell bu mana shu sizdan olingan buyruqlarni hal qilib beruvchi dasturiy ta'minot. Linuxda mana shu shell bo'ladi. Va shellning turi ko'p. Bash, fish, keyshell, yana boshqa shell juda ham ko'p. Xo'p, open source. Open source degan tushuncha bor, ya'ni o'zbek tiliga tarjima qilsa nima bo'ladi? Ochiq kodli. Kimni anaqa tushunchasi bor open source haqida? Linux ham ochiq kodli. Kodlarni yozib, to'g'risini boshlanib kodni yozib, o'sha ikkiyan ommaviy hamma ko'radigan joyga qo'yib qo'yishadi. Hamma ko'radi. Kimdir qanday fikr bo'lsa o'zini taklifini aytadi, u odam tekshirib ko'radi, chiqadi, xatolik bo'lmasa qo'shadi. Shunaqa kommunikatsiya bilan dastur yo'qoladi. Ochiq kodli, open source, ochiq kodli. Bu programma haqida gap ketyapti. Biron bir dastur haqida yoki programmalar to'plami haqida gap ketyapti yoki operatsion sistema haqida ham. Ya'ni uni ichidagi kodlari ochiq holda odamlar ko'radigan holatda bo'ladi. Misol uchun, universitetda o'qiganlar biladi, biron bir kod yozganingizdan keyin oxirida nima qilardinglar? Kodni kompilatsiya qilardinglar, bilasizmi? Kompilatsiya qilsanglar, haligi kodinglarni 1.0 yana bir narsa har xil bir shakldagi bir holatga olib kelib sizga beradi. Haligi programma ishlayveradi. Lekin uni ichidagi yozilgan kodni nima qila olmaysiz? Ko'ra olmaysiz. Lekin sizga kerakli bo'lgan natijani qilib beradi. Misol uchun A ga B ni qo'shib programmasi bo'lsa, uni ichida nima yozilganini siz ko'ra olmaysiz, lekin haligi programmani ishga tushirsangiz, A bilan B ni A ga 5, B ga 10 qo'ysangiz, 15 qilib chiqazib beradi. Lekin nimani ko'ra olmayapmiz ichidagi? Kodni ko'ra olmayapmiz. Kod qanaqa yozildi boshqa qilib. Endi bu narsa yopiq kod hisoblanadi, yopiq kodli programma, dastur hisoblanadi. Endi ochiq kodli programmada siz unaqa qilib o'tirmaysiz, kompilatsiya qilib o'tirmaysizda, haligi kod ochiq holatda turadi va o'sha holatda sizga nima beraveradi? Natija beraveradi. Endi kodni yopib qo'yishdan maqsad nima? Yoki ochiq holatda bo'lishidan maqsad nima? Kodni yopib qo'yadigan bo'lsangiz,
uni hech kim siz ichida nima yozganingizni nima qila olmaydi, o'g'irlay olmaydi. Sizni faqat dasturingiz bor, uni ichidagi yozilgan ideyalar, kod qanaqa yozildi, qayerdan nimani olyapti, qayerga nimani beryapti, u narsalar hech kimga nima emas, ayon emas. Ya'ni o'sha dasturiy ta'minot sizniki va uni nima qilib tashladingiz siz? Kompilyatsiya qilib tashladingiz, shifrlab tashladingiz va uni ichidagi kod ko'rinmaydi, lekin ishlaydi. Siz endi u dasturiy ta'minotni kimgadir nima qilishingiz mumkin? Sotishingiz mumkin va uni ichidagi hech narsani hech kim bilmaydi. Bu sizning shaxsiy narsangiz. Keyinchalik ichidagi narsalarni o'zgartirib, siz nima qilaverasiz? Uni yana sotaverasiz. Endi ochiq kodli dasturiy ta'minot shunaqa narsaki, siz u dasturiy ta'minotning kodini ochib qo'yasiz. Ya'ni hamma ko'raversin. Hamma ko'ra oladi ham ichida nima yozilganini, xohlasa uni o'zgartiribroq ishlatadi ichidagi ma'lumotni. Xohlasa u odam bitta odamga olib, xohlasa ichidagi narsani o'zgartirib sotib ham yuboradi. Chunki ochiq kodli degani bu policy ham deydi, shunaqa anaqasi bor, qoidasi. Xohlagan odam xohlagan ishni qilishi mumkin bu narsani ustida, ochiq kodli ichida. Demak, shunaqa kodi ochiq bo'lgan dasturlarni nima qilar ekanmiz? Open source deb atar ekanmiz, ochiq kodli dasturlar. Linux ham aynan mana shunaqa ochiq kodli hisoblanadi. Windows, MacOS yoki masalan mana Android ham mana hozirgi kunda anaqalar hammasi nima hisoblanadi? Yopiq kodli. Endi Androidda ham 100% hamma joy yopiq demayman. Qaysidir programmalar yopiq bo'lishi mumkin, uni ham qaysidir joylarda ochiq qismlar bo'lishi mumkin. Lekin mana bu iOS, macOS, Windowslar yopiq kodli anaqalar hisoblanadi, operatsion sistemalar. Ularni anaqasi shunaqa. Nima deydi? Politikasi shunaqa. Red Hat yopiq kodli hisoblanmaydi. Red Hat ochiq kodli hisoblanadi. Faqat siz aytmoqchi bo'lgan narsa Red Hat sotiladigan versiyalar bor. Ular bu orqasida podдержка bilan birga sotadi. Misol uchun siz Red Hatni sotib oldingiz, u kodlari ochiq, lekin orqasida podдержкасini ham olasiz. Agar sistemada nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, ular sizga o'sha 24 soat ichida boshqa chiqib javob berib, o'sha qaysidir narsalarni anaqa qilishadi. Red Hatda ikki xil varianti bor. Free qismi bor, keyin pulli qismi bor. Keyin Red Hatni tagi qismi ochiq bo'lishi mumkin, lekin ayrim ichidagi dasturlari yopiq bo'lishi mumkin. Shunaqa to'liq ochiq kodli bo'la olmaydi-da. Chunki baribir ham uni o'zining politikasi bor. To'liq ochib qo'yadigan bo'lsa, unda hamma ko'raveradi. Mana bu yerda Linux arxitekturasi o'rtada nima turibdi? Hardware, ya'ni apparat ta'minoti. Apparat ta'minotining bitta tashqarisida nima turibdi? Kernel turibdi, ya'ni dasturiy ta'minotni eng nima deydi? Apparat ta'minot bilan aloqa qiladigan qismi. Undan bitta tashqarida shell turibdi. Shell nima dedik? Hozir nima deb gaplashdik? Shell buyruqni bizlarning buyruqlarimizni amalga oshirib beradigan. O'qib, tanib olib, uni bajaradi. Uni endi shell ustida application va utilitalar. Ya'ni application deganda nima tushunardik? Dastur, programmalar. Utility degani nima degani? Bu ham dastur. Endi qarang-da. Mana application bilan utility ham ikkovsi ham dastur hisoblanadi, lekin bir-biridan farqi utilitalar sodda dasturlar bo'ladi. Sodda. Ya'ni bitta maqsadga qaratilgan. Misol uchun siz DNS servisini utility deya olmaysiz. Chunki uni ichida ancha narsa bor. Lekin ping degan dastur bor. Mana ping berib ko'rasizlar edi, tarmoqda qaysi qurilmalar borligini nima qilaysizlar? Sinaysizlar, ping berib turib. Bu lekin dasturchi. Ping misol uchun o'sha bitta qurilmadan ikkinchi qurilmaga nima ketadi? Zapros ketadi, bormi, yo'qmi o'sha. U qurilmadan sizga nima keladi? Javob qaytadi. Mana shu dasturga yozilgan o'sha narsa. O'sha narsani nima deb ataymiz? Utility. U ham dasturchi, lekin bitta maqsad uchun foydalanyapti. Yoki bo'lmasa traceroute degan narsa bor. Tracer deydi anaqada Windowsda. U o'sha sizni bormoqchi bo'lgan manzilingizgacha bo'lgan joyda qanaqa routerlar borligini nima qilib beradi? Aniqlab beradi. Uning ishi faqat shuda. Doim nima qiladi? Bitta yo'l bilan ketaveradi. Aytadi, bittasi anaqasi bor ekanda, jini bor ekan. Eshitgan bo'lsangiz kerak, ana
chirog'imda ishqalasa jin chiqib turib anaqa qilar ekan. Bir kun bitta joyda bitta Malibusi bor odamni ko'rib qolibdi-da, tanishib qolibdi-da. Haligini ko'rib, qoyil debdi, senda jin bormi desa, ha desa, jinni ishqalabdi-da, jinga aytibdi, bor choy damlab ber debdi. Desa, jin borib choy damlab berdi-da. Keyin "Mana shu Malibuyimni beraman, menga ber shu jinningni" debdi. "Bo'pti" debdi. Malibuni olib bu ketibdi, keyin u jin chiroq olib ketibdi, uyga borib turib, ishqalab turib, xotinning oldida "Bor choy damlab kel" desa, choy damlab keldi. Keyin "Menga mamlaqa narsalar kerak" desa, haligi jin aytarmish, "Men faqat choy damlaydigan jinman" degan ekanda. O'shanga o'xshagan utility ham o'sha bitta dona ishni bajaradi-da. Hamma narsa qilmaydi u. Hamma o'sha ko'p narsalar qilmaydi, bitta dona ishni bajaradi. O'shaning uchun utility. Kichkina application deb tushunsanglar ham bo'ladi. Shelldan bitta savol bor edi. Ubuntu ustanov operatorida virtual degan prilojeniyada. Shu bo'lmadi, shell degan yozuv chiqib qolaverdi. Cho'rni ekranda shell chiqib qolaverdi. Nimadir yoziladimi deb yozish kerakmi yo Ubuntu o'rnatayotganingizda shell deb chiqib keldi. Shunaqa shell degan yozuv chiqib, ko'p bo'lgan bunaqa narsalarni o'rnatayotgan. Siz aynan o'sha qaysi joyda nima chiqqanini ko'rsatsangiz, men shu joyda aytaman, nima qilish kerak. Yo'q, o'sha shellga bu narsa yozish kerakmi yo xatoligimi bor? Komanda straka yozsa bo'ladigan narsasi bormi? Yozsangiz, yozib nimadir bajarsangiz bo'ladi. Faqat vaziyatga qarab. Qaysi vaziyatda chiqdi, qayerda chiqqaniga qarab. Qisqacha Linux tarix haqida gaplashadigan bo'lsak, Linux asl tarixi juda ham chuqur boradigan bo'lsak, 1960-yilga borib taqaladi. 1960-yilda Multix degan anaqa bo'lgan. Operatsion sistema bo'lgan. Multix degan operatsion sistemalar bo'lgan. U paytlarda o'sha Windowslar eng chiqadigan payti bo'lganda, Windowsdan farqli o'laroq Multix ko'p anaqalarni bajara oladigan bo'lgan. Ko'p tasklarni. Windows adashmasam 2000-yillargacha bo'lgan oralig'ida bitta task bajargan. Ochdingiz, mana programma, bitta programmani ocha olasiz. Mana hozir endi Windowsda xohlasangiz 1000 ta programma ochib tashlaysiz, yetaveradi, hamma narsani bajaraveradi-yu. Ungacha bo'lgan paytda faqatgina bitta taskni bajargan. Va foydalanadigan user ham nima ishda bo'lgan? Bitta bo'lgan. Masalan, hozir Windowsda 5-6 ta user ochib tashab, 5-6 ta odam kirib bir vaqt o'zini nima qilsa bo'ladi? Ishlasa bo'ladi agar tarmoq orqali kirib olib boshqa qilib. Lekin ilgari unaqa bo'lmagan. Single task, single user. Ya'ni bitta task bajarilgan, faqat bitta user ishlata olgan operatsion sistema. Endi Multix degan dastur chiqqanda, o'sha operatsion sistema uni bir nechta odam ishlata olgan. U paytda network bo'lmagan, set bo'lmagan, faqat qanaqa qilishgan? O'sha bitta kompyuterga bir nechta anaqalarni ulab, nima deydi? Klaviaturalarni, bir nechta monitorlarni ulab, alohida ishlataverishgan, lekin bir nechta userlar ishlatgan. Va ham bir nechta user va ham bir nechta task bajarilgan. Lekin Multix juda ham murakkab bo'lgan. Murakkab degani qiyin bo'lganda, juda ham ishlatish juda ham qiyin bo'lgan. Hozirgi mana bu operatsion sistemalardan bo'lmagan. Oddiy kichkinagina taskni bajarish uchun ham bir qancha ishlar bajarilgan. Qiyin, murakkab jarayonlar. Undan keyin mana o'sha Multixni qiyin narsasini soddalashtirib Unix degan operatsion sistema chiqqan. Unix 70-yillar atrofida chiqqan Unix operatsion sistemasi chiqqandan keyin bu Multix bitta kamchiligini to'g'rilagan, ya'ni murakkablik jarayonini, ya'ni sodda qilib chiqarilgan, odamlar tushunarli qilib shu komanda strakada bajarilgan, lekin soddaroq, odam tiliga yaqin bo'lgan til orqali chiqarilgan. Endi Unix operatsion sistemasini minus joyi Unix juda ham qimmat bo'lgan. O'sha paytda $1000 ga yaqin bo'lgan bitta operatsion sistemaning narxi. O'sha pulli ham qadri baland bo'lgan, juda ham qimmat desanglar bo'ladi. Hali Unix borligida Windows hali ham o'sha single user, bitta task bajarilgan. Keyin mana 91-yilga kelganda Linus Torvald degan odam bo'lgan. Mana Linus Torvald degan. Mana bu yerda mana. O'sha inson Unix operatsion sistemasiga
bitta yadroni ulab ishlatib ko'rgan. O'zi yozgan kodini yadro qilib, ya'ni kernel qilib ulab ishlatib ko'rgan. Uni ichidagi softverlari bilan. Qarang, softverlarni to'g'ridan-to'g'ri qurilmaga murojaat qila olmaydi dedik. Nima orqali murojaat qilyapti? Kernel orqali. Linux torrent o'sha kernelni yozib, o'sha orqali Unix anaqalarini ishlatib ko'rgan. Birinchi o'sha narsani sinab ko'rgan inson. Va ana shu narsani sinab ko'rgandan keyin orada shu 1 yilmi 2 yildan keyin mana bunaqa kompaniya bor, GNU Foundation degan mana. Mana shu Foundation bu ko'plab programmalarni ishlab chiqargan, faqat u tekin programmalar bo'lgan. Unix ga o'xshagan operatsion sistemalar uchun. Endi o'sha yadroga mana bu Foundationdan softverlarni nima qilgan? Bog'lab, oxiri bitta operatsion sistema chiqqan. Oradan 1 yilmi o'tgandan keyin 91-yil, demak Linux asosiy nomi Linux bo'lib ketishiga sabab mana shu insonning nomiga qo'yilgan. Unix ga o'xshagan operatsion sistema bo'lgani uchun Linux bilan Unix ni nima qilgan? Qo'shib Linux degan so'z kelib chiqqan. Lekin aslida Linux tagidagi faqat yadrosi Linux'ga, lekin uni ustidagi softverlar ilgaridan bo'lgan Unix uchun yozilgan GNU Foundation. Butun boshli dasturli sistemani 2 yoki 3% yadro bo'ladi xolos. Uni ustidagi 90% dan ko'p qismi baribir nima softver hisoblanadi. Ana shu narsa GNU Foundation niki bo'lgan asosiy qismi. Endi hozirgi kunga kelib ko'plab kompaniyalar o'zining softverlarini chiqargan va ular birgalashib bitta operatsion sistemani nima qiladi? Tashkil qiladi. Tushunarlimi? Xo'p, endi bitta narsa. Masalan, open source qanaqalarga, dasturlarga ko'plab kompaniyalar o'zini poddershkasini qo'shadi. Misol uchun, mana Linuxdan Intel degan kompaniya bor, protsessor ishlab chiqaradigan. Mana shu Linux rivojlanishi uchun kattagina sponsorlik qiladi. Yoki bo'lmasa Tesla bor, ana shu ham sponsorlik qiladi. Yo Google bor, ana shu ham sponsorlik qiladi va unda ko'plab dasturchilar o'zini hissasini qo'shadi. Ana oddiy mana volunteers deysiz-ku. Nima deydi bizda? Volonter, o'zbek tilida ko'ngillilar bor, ko'ngillilar o'zini hissasini qo'shadi. Kimlardir o'sha narsani pulga yozishi mumkin, lekin o'sha sponsorlik hisobidan pul keladi ularga. Endi sponsorlikdan maqsad nima? Ana shunaqa bitta dasturli anaqada ertaga o'zini kompaniyasi uchun ishlatadi o'shalar ham. Open source ga yildan yilga rivojlanib boryapti, butun dunyoda hamma o'zining hissasini qo'shyapti, bu sponsorlik qilyapti va o'sha narsadan ertaga o'zi ham nima olyapti? Hosil olyapti. O'sha Tesla'mi, boshqami, o'sha kompaniyalar o'sha Linux qayerdadir ishlatish mumkin-da. Mana shunaqa bo'lib, operatsion sistemalariga ko'pchilik, keyin ba'zi bir operatsion sistemalar boshida operatsion sistema emas, faqat open source dasturlar boshida tekin bo'ladi, lekin aslida maqsad yotadi orqasida. Hamma o'zini fikrini qo'shib zo'r bo'lganda, keyin nima qiladi uni? Pulli qiladi. Open source ana boshlang'ich qismi yaratilgandan keyin ayrim featurelar deydi, ayrim xususiyatlarni qo'shib, keyin haligi yopiq kodga qo'yib yuborish. Flussonic degan media stream bor. Flussonic degan servis bor, ilgari ochiq kodli bo'lgan. Hozirgi kunga kelib, har bitta litsenziyasini puli bor. $2000 mi qancha? Agar oyma-oy to'layman desa, $100 dan to'lashingiz kerak har bitta litsenziyaga. Bir oyga arendan o'ziga. Lekin vaqtida u ham nima bo'lgan? Ochiq kodli bo'lgan. Shunaqa ochiq kodli narsalardan orqasida hammasida nimadir manfaat yotadi. Shunaqa. Endi Linux va Windowsda afzallik taraflarini ozgina bir-biridan afzalligini ko'rib chiqamiz. Endi bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, chap tomonda Windowsga. Endi sal yonbosh ana qilingan narsada, sababi biz maqsadimiz serverlar uchun-da. Serverlar uchun bo'lgani uchun men bu yerda hozir Windowschi odam bo'lganda balkim mana shu teskarisi bo'lishi mumkin edi. Endi ochiqini aytish kerak-da. Misol uchun men ko'p Windows ishlatmaganman, даже hozirgi Windowsda qidirib qolaman narsalarni. Chunki operatsion sistema hamma narsani Linuxda hamma joyda Linux ishlatganim uchun deyarli Windows ishlatmayman.
ozgina hater desa ham bo'ladi, Windows hater, anti Windows odamman. Kamdan kam tushib qoladi, bir 1% ishim tushib qolmasa, deyarli hamma narsani Linuxda bitiraman. Shuning uchun men uchun hozir mana bu qism muhim. Demak, qisqacha mana birinchi Windowsga to'xtalaylik osonroq. Demak, Windows afzallik jihatlaridan PC larda, personal kompyuterlarda foydalanishning ko'pligi. Ya'ni ko'pchilik personal kompyuterlarda nima ishlatadi? Windows. Bu nima plyusi bor? Community ko'p. Haqiqatdan bitta dastur topmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, darrov flashga yozib berasiz, o'rtag'ingizdan maqolangizni tashlayverasiz. Yoki bitta narsani tushunmasangiz, o'rta mana nima bo'ladi desa, kelib yoningizda turib qarashaveradi. Endi Linux bo'ladigan bo'lsa, flashga yozib ber, Linux man programmani tashlab bersangiz, hech kimga tashlab bermaydi. Yoki men bunda tushunmayman desa, nima o'zi Linux deydi yoningizdagi odamlar. To'g'rimi? Demak, bu Windows ustunlik jihatlardan bittasi. Compatibility degani bu kodlarni yoki dasturlarni bir-biriga mos tushishi. Ya'ni misol uchun bitta dastur borda Windows 10 da ham ishlaydi, Windows 8 da ham ishlayveradi, o'rnatsangiz Windows 7 da ham ishlayveradi. Lekin Linux versiya tanlaydi. Linux bitta versiyasida ishlagan dastur kamdan kam holatda pastroq versiyada ishlaydi. Aynan o'sha Linuxga mos bo'lgan anaqani ishlatishingiz kerak dasturni. Aynan o'shanikini topishingiz kerak. Kamdan kam holatda pastdagi versiya bilan bir-biriga nima qiladi? Mos tushadi. Windowsda bu narsa ancha mutanosib. Demak, gaming uchun men tan olish kerak, haqiqatdan personal kompyuterda hech kim Linux o'rnatmaydi. Chunki Linuxga hech kim game yozmaydi. Kamdan kam 1% o'yinlar yozilgan Linuxga. Endi bitta narsani hisobga olish kerak. Gaminglarni ana markazda turadigan serverlari bor. Lekin ular Windowsda. Siz mana cloudda o'ynaysiz, ba'zilarini to'g'ridan-to'g'ri brauzerda o'ynaydigan gamelar bor, lekin markazda ularning ham nima turadi? Linux turadi, Windows turmaydi. Lekin men bu oxirgi end user sifatida asosan gaming uchun, demak, va shu yerda yana bitta narsani aytib o'tishim mumkin, grafik dasturlar. Misol Photoshop, mana shunga o'xshagan 3D Max, o'xshagan u narsalar ham asosan nimada? Windows uchun. Chunki dizaynerlar asosan Windows ishlaydi. Linux unaqa narsalar uchun emas. Shu narsani ochiq gapirib tan olib qo'yish kerak. Easy to use, foydalanish oson. Windows haqiqatan ishlatish oson. Linuxni menimcha ishlatmagan odam ancha qiynaladi ishlatishga. Lekin hozirgi kunda Windows Linux ham borgan sari nima bo'lyapti? Osonlashib boryapti. Endi Linuxning afzallik joyiga kelamiz. Birinchisi security, ya'ni nima? Xavfsizlik. Tasavvur qiling, kompaniyada ishlayapsizda, Windowsda ko'tardingiz hamma narsalaringizni zo'r. Windowsni zo'r bilardingiz, haqiqatan zo'r nastroykalar qilib, veb-sayt ko'tarib qo'ydingiz. Yani boshqa servislar butun kompaniyani Windowsga ko'tardingizda, oradan bir oy o'tgandan keyin virus tushdi, ma'lumotlar o'chib ketdi. Servislar ishlamay qoldi. Operatsion sistema yaroqsiz holatga keldi. Servis ham ishlamayapti, ma'lumot ham o'chib ketdi. Siz sistem administrator sifatida juda og'ir holatga tushib qolasiz. Ular ketishga to'g'ri bo'ladi. U yerdan ketsangiz ham mayli, ketib qutula olmaysiz menimcha ketib. Chunki sizni o'zi u yerdagi sizga ishonib topshirilgan ma'lumot yo o'g'irlandi yoki buzib tashlandi. U yerda agar u kompaniya ko'plab yuzerlarga ma'lumot anaqa ko'rsatayotgan bank bo'lsa-chi, u yerdagi shotlar o'chib ketsa-chi, siz bo'yningizda qancha narsa qolib ketyapti? Xavfsizlik nuqtai nazaridan oddiy virus tushishini o'zi ham nima bo'lyapti? Yoki bitta virus tushishini nazarda tutmayapman. Undan tashqaridan bo'layotgan hujumlar. Windows tashqaridan bo'ladigan hujumlarga bardoshli emas. Demak, xavfsizlik deganda demak viruslarni tushish yoki tushmasligi va ikkinchisi tashqaridan keladigan hujumlarga bardoshli yoki bardoshli emasligi. Mana shu jihatdan Linux eng topida turadi, har qanday operatsion sistema undan pastda turadi. Tushunarlimi? Birinchi o'rinda Linux turadi. Eng kuchli levelga chiqib borgan. O'zi xavfsizlikni 7 ta leveli bor. Adashmasam 4-levelga chiqqan bitta Linux hisoblanadi.
5, 6, 7 ga ham chiqa olmagan hech qaysi operatsion sistema, lekin 4-o'ringacha bo'lgan joyga Linux chiqib borgan. Ungacha hech kim chiqib borolmaydi. Tushunarlimi? Linux nima uchun xavfsiz desam, mana demak Linuxda virus degan narsa deyarli uchratmaysiz. Deyarli uchratmaysiz. Chunki Linuxni boshidan arxitekturasi shunaqa bo'lganki, virus bor Linuxda, lekin u ishlab ketmaydi o'zidan o'zi. Shunaqa tuzilgan edi. Va ishlab ketgan taqdirda ham asosiy narsalarga ziyon yetkaza olmaydi. Men bu narsani keyinchalik huquqlar degan mavzuyimiz bor, permission degan narsa bor. Ana shuni tushuntirib beraman. Nimaga virus ziyon yetkaza olmaydi? Hozir tushunmaysizlar aytganimni. Demak, shuning uchun ham hech kim deyarli Linuxga virus yozmaydi. Yozganning foydasi yo'q. Ichiga kirib majburlab mana shuni administrator sifatida men buyuraman, mana shu virus ishlab ketsin desangiz, shunda ziyon qilishi mumkin. Bo'lmasa qiyin masala, o'zidan o'zi qarab ketib yo bir narsa bo'lishi. Lekin Windowsda bu narsa juda ham oson. Oddiy fleshga tiqsangiz, hali ochmasingizdan oldin tarqab oladi. To'g'rimi? Bu narsa demak, keyin ochiq kodli bo'lgani uchun, butun dunyodan hamma yozgani uchun bu narsani operatsion sistemada dirkalar bo'ladi, teshiklar bo'ladi. Ya'ni kimdir buzib kira oladigan. Ana shu teshiklar maksimal darajada yopilgan bo'ladi Linuxda. Chunki butun dunyodan volontyorlar yozyapti-ku, ko'ngillilar. Har bitta odam bitta kalla yaxshi deydi, bitta kalladan ko'ra ikkita kalla yaxshi deydi-da. Windows misol uchun yoki mana macOS orqasida bitta kompaniya yotadi. Kompaniyada bir bo'lishi mumkin 500 ta, 1000 ta injener bordir. Lekin Linuxga millionlab odamlar anaqa qiladi. Bu degani millionta odam qattiqdir muammosi bo'lsa darrov bilib chiqib anaqa qilib mashinani yopaylik deydi darrov. Topgan zahot. Demak, mana shu jihatdan ham nima ekan? Kuchli ekan. Xavfsizlik nuqtai nazaridan Linux 1. Shuning uchun serverlarda asosan platformalar ko'targaningizda demak nima ishlatishingiz kerak ekan? Eng katta sabab shu. Men Linux ishlatishga eng katta sabab. Hali bor yana ikkita eng katta sabablardan, lekin eng bilan sabab shu. Endi privacy bu o'ta katta sabab bo'lmasligi mumkin kim uchundir? Shaxsiylik. Shaxsiylik deganda sizning ma'lumotlaringizni hech kim ko'ra olmasligi, o'qiy olmasligi. Telefoningizni qulflab qo'yasiz, hech kim uyda hech kim ocha olmasin, boshqa qila olmasin. Ko'rchida nima bo'lib yozayotganingizni ko'rmasin. Agar ochib qo'ysangiz, nima qilishadi? Ko'rishadi. Operatsion sistemalarning shaxsiyligingizga daxl qilmaydigan operatsion sistema Linux. Chunki uning ichida hamma narsa nima? Ochiq yozilgan. Agar siz ma'lumotingizni kimdir o'g'irlab qayergadir jo'natib turadigan kod bor bo'lsa, u Linuxni tushunadigan insonlar juda ham ko'p. Programmistlar bu narsa haqida darrov nima qilishadi, bilib qolishadi-da. Mana anaqa bo'lyapti deb aytishadi. Shuning uchun Linuxda unaqa narsa yo'q. Lekin Windows yopiq kodli. Yopiq kodli bo'lgani uchun uni ichida nima yozilgan, sizni qaysi danlaringizni qayerga olib qayerga yuboradi, u narsani siz bilmaysiz. U narsani kimlardir tekshirgan insonlar ham bor. Linux Windowsda har doim ma'lumotlar qayergadir nima qiladi, internet yoniq bo'lsa yuborib turiladi. Bu yerda nima ketayotganini ham hech kim ko'ra olmaydi, chunki nima bo'lgan? Shifrovka qilib jo'natilyapti. Ya'ni shaxsiyligingizga daxl qilib qolish mumkin. Bu kim uchundir katta sabab bo'lmasligi mumkin, ayniqsa kompaniyalarda sizga ahamiyatsiz. Open source. Open source degani demak boya ochiq kodli deb gaplashdik. Ochiq kodli degani bu tekin ham degani-da. Misol uchun kompaniyalarda siz Windows yoki boshqa narsa ko'taradigan bo'lsangiz, aslini olganda litsenziyani ko'tarishingiz kerak agar davlat kompaniyalar bo'ladigan bo'lsa va unga yaxshigina pul ajratiladi. Misol uchun hozirda eng arzon Windows narxi oddiy personalning anaqalari $200 hisoblanadi. Litsenziyasi. 1 yilga ham adashmasam. Endi serverlar uchun va server ichidagi har bitta virtualka uchun alohida sotib olish kerak. Endi bizda hozir crack ishlatishadi, lekin bu narsa yildan yilga policy kuchayib borib, oxiri bizga ham shu narsa yetib keladi. Bitta O'zbekistonda deb o'ylayman, deyarli mana shu crack ishlatadigan davlatlardan eng kuchlisi. Lekin Amerika yoki boshqa davlatlar bilan birga partnerlikda ishlayotgan kompaniyada ishlab ko'rganman. Har bitta litsenziyasiga sotib olib beradi ular. Ularga crack degan tushunchani olib tashlagan. Open source narsa nima bo'ladi? Tekin bo'ladi. Tekin bo'ladi va u narsani bemalol sketchat qilishingizga ochiq turadi. Hamma narsasi aktivatsiya qilingan bo'ladi, yo'q qo'pol qilib aytganda. Hech qanaqa aktivatsiya qilish uchun mana bunaqa qil degan narsa bo'lmaydi. Va bunda olib qarasangiz, halollik jihatidan ham Windows ishlatayotgan odam kimdir haqqini yeb o'tiribdi-da, crack ishlatadi.
To'g'rimi? Bu sizga u tekinga bermayapti produktini. Lekin Linux ochiqchasiga qo'yib qo'yibdi. Mana ishlataver tekinga deb. Siz faqat ishlata olsangiz bo'ldi. Tushunarli? Litsenziya ma'nosini hozir mana tushuntirib ketdim. Reliability. Ishonchlilik. Ishonchlilik deganda kim bilan tushunadi? Operatsion sistemaning ishonchliligi deganda. O'rtog'ingiz ishonchli bo'lsa nima bo'ladi? Stabilniy ishlaydi. Tashlab olmaydi-da sen. Ha, misol uchun mana qiyin vaziyatda siz tashlab ketmaydigan bo'ladi o'rtog'ingiz. Ishonchli bo'lsa yoki masalan qarz olib surib olmaydi. Yoki qanaqasi kerakli paytda telefon qilsangiz telefon taqda o'chirib olmaydi. Operatsion sistema ishonchliligii doimiy ishlab turishi. Og'ir vaziyatlarda ham, boshqa vaziyatda ham doimiy ishlab turishi. Har bir restart so'ravermasligi. Bitta programma o'rnatsang restart qilib yurmasligi. Orada 3-4 kundan keyin prosesda oshib ketgandan keyin bir marta o'chirib yoqib yubormasligingiz. Ha. Mana shu narsalarda parod bermaydi-da sizga. Misol uchun mana biz serverlarni ishlatamiz. 5-6 yildan beri o'chmagan. Men 5-6 yil Windows o'chmasligini tasavvur qila olmayman. 5-6 yil emas, 5-6 kun. Chunki o'chirmasangiz bir oydan keyin o'zi nimalardir proseslar ko'payib ketadi, boshqa bo'lib ketadi, yana bir narsa bo'lib ketadi. Darrov nima so'raydi, o'chirib yoqish. U yuzerlarga xizmat qilib ko'rsatib turibdi-ku. Siz o'chirsangiz o'tda xizmat nima bo'ladi, o'sha paytda uziladi-ku. Yoki o'zim bitta programma o'rnatdingizda, orqasidan nima so'rab turadi? Restart qil deb turadi. Nimaga men programma o'rnatgandan keyin restart qilishim kerak? O'zi ishlab ketaversin. Bu narsa deyarli agar siz kernelni yangilamasangiz Linuxda programma o'rnatsangiz hech qanaqasiga uncha joyda restart so'ravermaydi. 99% joyda restart so'ramaydi sizdan. Va yillar davomida ishlab turaveradi. Misol uchun men endi hozir kompyuterim eng kuchsiz kompyuter Core i3 pokoleniyasi ham 3-pokoleniya. Misol buni ham yoqib qo'yib, ba'zan yopib qo'yib yuraveraman, o'shanda ham taxminan bir hafta 2 hafta yuraman ko'pincha. Lekin normalroq anaqalar ko'pincha 5-6 oy yuradi. Linux ishlatadiganlarning ko'pchiligi o'chirmaydi umuman. Chunki ishi bor ichida bir qancha. O'chirib yana boshidan hammasini ochib chiqqandan ko'ra tab yopib ishlatib ketaveradi. Windowsda menimcha uni aql olmasa kerak bo'ladi. Demak, multi choice degani tarjima qilsangiz ko'p deeper degani. Tanlov ko'pligi. Windowsda o'sha oxirgi 8, 10, 11 ishlatasiz. Hech qanaqa ortiqcha anaqalar tanlovlar yo'q. Lekin Linux juda ham ko'plab kompaniyalar har xil turlarni yaratgan Linuxni o'zingizning maqsadingizga qarab tanlab olasiz. Ya'ni ba'zan serverlarda boshqachasi ishlatiladi. Misol uchun hakkerlar ishlatadigan anaqa bor. Kali degan Linux bor, agar eshitgan bo'lsangiz. Uni hacker emas, faqatgina nima deydi? Xavfsizlikdagilar ham ishlatadi. Chunki ular o'zi o'sha hakkerlarga hujumiga bardoshliligini bilish uchun serverlarni oldin o'sha Kali Linux orqali nima qilib ko'radi? Test qilib ko'radi. Mana shunaqa testlarni qilib ko'rib, har xil o'tda programmalar bor, tayyor o'rnatilgan programmalar bor, o'sha hujum qiladigan. Ana shular orqali testlab ko'rish uchun shunaqa anaqalar yaratilganda distributionlar. Demak, o'zingizga qarab, menga mana bu turi kerak deb turib tanlab ketaverasiz. Keyingisi demak programming uchun. Ya'ni dasturchilar uchun tayyor anaqalar bor. Mana dasturlar va o'rnatish juda ham oson Linuxga. Bitta bir qator komanda bilan o'rnaydi va uni sozlash ham oson. Windowsga qaraganda ancha oson, shuni o'ylaydi. Chunki dasturchi bo'lganlar biladi. O'rnatish juda ham oson. Task automation. Vazifalarni nima qilish? Avtomatlashtirish. Misol uchun siz mana har doim qilib yuradigan ishingiz bor-ku, har doim qiladigan ishingizni o'sha narsani qanaqadir skript orqali, qanaqadir kod orqali yoki qanaqadir anaqa orqali, buyruq orqali avtomatlashtirib qo'yingiz. Bu narsa Windowsda ham bor, lekin juda chuqur kirilmagan bunga. Linuxda juda ham chuqur kirilgan bu narsaga. Windows endi rivojlantiryapti bu narsasini. Linuxda juda ham chuqur kirilgan. Siz aytgan vaqtda qachon bajarilsin desangiz, o'sha paytda bajarib beradi o'sha ishni.
siz o'sha paytda yarim kechasi turib bajarishni shart emas yoki har hafta qilinadigan ish bo'lsa bitta yozib qo'yasiz, har hafta mana vaqtda bajarsin desangiz, o'sha narsa avtomatik sizni aralashuvingiz, siz aralashmasdan nima bo'ladi? Ishga tushadi va o'zi bajariladi. Albatta. Skript yozishni ham qisqacha tushuntiraman, lekin skriptsiz ham o'zi anaqalar bor, tasklarni avtomatlashtiradigan programma bor. O'sha orqali, o'sha yerga kod orqali yozib qo'yamiz. Biz yozgan narsani aytgan vaqtda bajarib beradi. Customizatsiya, ya'ni o'zingizga moslashtirib olish. O'zingizga moslashtirib olish juda ham oson. Misol uchun Windowsda faqat tema qo'yib rasm o'zgartirishingiz mumkin xolos. Lekin Linuxda hamma joyni o'zingizga moslashtirib olishingiz mumkin. Xohlaganingizcha, open source'da chunki hardware support. Qurilmalarni support qilish bo'yicha Linux birinchi o'rinda turadi. Kichkinagina mana bunday nima deydi? Chiplarga ham deyarli anaqa tushadigan anaqalar bor, Linux turlari bor. Chipga ham tushadigan turi bor. Misol uchun 5 megabayt Linux bor, ishonasizlarmi? 5 megabayt hajmi. Bu narsani o'sha yerda operatsiya sistema bor. O'sha sizni ishingizni bajaradi. Deyarli ayrim kirmoshni anaqalar bor-ku. Konditsioner va shunaqa narsalar. Ko'pchiligida Linux turadi. Raspberry Pi. Raspberry Pi'da Linux, hozir Windows ham bu narsa bo'ladi, chunki u ham mo'shni ketdi Raspberry Pi'lar. Hozir mana bunda Raspberry Pi ichida ham kattagina anaqa bor. Lekin oldin deyarli Raspberry degan bitta anaqa bor edi, operatsiya sistema o'sha turadi. Demak, ko'pgina qurilmalarda ishlaveradi. Misol uchun eski anaqalarga ham ishlatsanglar bo'laveradi-da. Mana notebooklarga bemalol Linux o'rnatib qo'ysanglar, bemalol tortadi. Lekin hozir mana yangi chiqayotgan Windowsga kamida 4 giga yozuv, qanaqadir anaqalari bor. Undan kam bo'lsa ishlamaydi. System performance. Tizimni ishlash qobiliyati. Operatsion sistemasi Linux bo'yicha nima deydi? Ishlash qobiliyati bo'yicha Linuxga yetadigani yo'q. Chunki Linux juda ham kam resurs talab qiladi o'zi uchun. Siz biron bir servis ko'taradigan bo'lsangiz, deyarli hamma quvvatni o'sha servisga nima qiladi? Yo'naltirib beradi. Misol uchun mana hozir mana qancha narsa ishlatib turibman. Bu yerda brauzer ochib qo'yibman. Bu yerda mana prezentatsiya ochib qo'yibman. Ko'ryapti sizlarga? Mana komanda strekini ochib qo'ydim. Bu yerda mana Wi-Fi ga ulanganman, bu yerda zapis ketyapti. Qancha resurs talab qilyapti? Windows qancha resurs talab qiladi shuncha narsaga? Windows o'chib qoladi. O'chib qolmasa-yu? i3 bo'lganda bunaqa holat bo'ladi. i3 3-chi pokoleniya bu. Mana misol uchun sezayotgan bo'lsanglar, men kompyuterimni yaxshi ishlayapti. Mana talab qilinayotgan narsalar 244 gigabayt azu ishlatyapti. Taxminan 20% prosessorim ishlayapti. Agar hozir mana bu narsalarni o'chirib tashlasam, 600 megabaytni anaqani ishlatiradi xolos. Azu. Tezkor xotira 600 megabayt. Windows o'zi ishlashi uchun menimcha 3 gigadan ortiq anaqa kerak. O'zi shunday yoniq turishi uchun. Azuni 3 gigasini ishlatadi. Bu to'g'ridan-to'g'ri servislarga hamma anaqani beradi. Ishlash qobiliyati bo'yicha birinchi o'rinda menimcha Linux turadi deb o'ylayman. Bu sizlar hozir yana grafik variantini ko'ryapsizlar. Ba'zi bir Linuxlarda biz grafika o'rnatmaymiz. Ular bir 100 megabayt ishlatsa kerak, ishlatsa. Nima disk? Kim savol berdimi? Bo'ladi. Ozgina, je unaqa ko'p emas lekin. Chunki qaysi bir distributorlarda ko'proq anaqa bo'ladi. Ichida ishlaydigan narsalar. Demak, keyin mana meaningful error messages
ya'ni ma'noli xatolik haqidagi xabarlar. Bu narsa Linuxda juda ham kuchli. Misol uchun Linuxni ozgina til biladigan odam bo'ladigan bo'lsa, xatolik bo'ladigan bo'lsa, darrov topib oladi ham xatoligini. Lekin Windowsda bunaqa bitta something went wrong deydi-da, 2 nuqta qo'yib, bundoq qavs qo'yib qo'yadi. Kulib qo'yadi. Ustingizdan kulgandek qilib. Nimadir xato ketdi. Ichida nima xato ketganini bila olmaysiz. Aynan nima xato ketdi? Anaqada log degan narsa bor Linuxda. Aynan nima xato ketganigacha tushuntirib beradi. Sizga misol uchun nima deydi? Muammoni to'g'ri topsangiz, yechimini topishingiz osonda. Ana muammo nimaligini bilmayapsiz-da, qidirib yuraverasiz-da, yechimni. Har xil narsalarni sinab ko'rasiz. Balki buni bo'lgandir, balki buni bo'lgandir. Ya'ni sizga kasalligingizni tashxisi aniq qo'yiladigan bo'lsa, dori aniqda, lekin boshingiz og'riyapti, qayerdanligi ma'lum emas. Organizmingiz qayerda kasalligingiz, har xil narsa sinab ko'rish kerak sizga. Har xil dori berib ko'rish kerak. U orada qaysidir dori siz battar nima qilib qo'yishi mumkin? Yomon qilib qo'yishi mumkin. Xuddi sistemada ham shunaqa narsa. Aniq bilmasangiz, o'zingizcha har xil narsalarni sinab tashlasangiz, sistemani buzib tashlaysiz. Oxiri. Keyingisi paket menejerlar. Paket menejerlar degani, misol uchun buni oddiy sodda qilib tushuntirsam, Play Market. Play Marketdan nima o'rnatamiz? Dastur o'rnatamiz. Linuxning ham o'zining Play Marketi bor va u yerda har xil endi distributionga qarab taxminan 60 mingdan ortiq programmalar bor. 60 mingdan ortiq programmani bitta o'rnat degan komanda orqali nima qilasiz? O'rnatib qo'yasiz. Buni yaxshiligi nimaga? Misol uchun, birinchidan tez bo'lyapti, ikkinchidan haligi anaqa test qilingan joyda u. Play Marketdan misol uchun Windowsda misol uchun biror bir programmani topa olmasangiz, nima qilasiz? Internetdan izlaysiz, orada 1-2 marta virus o'rnatib olasiz, kompyuter ichiga viruslar tushib ketadi. Shunaqa bo'ladi-da, to'g'rimi? Siz o'ylagan programma u bo'lmaydi. Aslida virus bo'ladi ko'pchilik. Shunga o'xshagan narsalar bo'lmaydi. Bitta ishonchli joy turibdi, bitta komanda bilan ishonchli narsa o'rnatib olasiz. Hech qanaqa virus ortiqcha narsa emas. Ya'ni yaxshi joyi ham tez, ham ishonchli. Keyingisi powerful shellni tushuntirdim masalaga. Juda ham kuchli shell. Ya'ni juda ko'p narsalarni qilsa bo'ladi. Portability degani ko'cha olish. Sistemani har xil joyda ishlab keta olishi. Misol uchun Linuxda men hozir mana shu sistemani hozir serverga ko'tarib qo'yishim mumkin. Misol uchun menga yarim soat vaqt bersa, mana shu sistemani mana shu serverga ko'chirib beraman. Hamma narsa mana shu joyda ishlaydi. Yoki serverdan boshqa joyga ko'chirib beraman. Yoki u serverdan boshqa joyga olib turib, keyin bir pasdan keyin men bu serverni format qilib tashlab, yana qaytarib joyga ko'chirib qo'yaman. Linuxda shunaqa ko'chish qobiliyati zo'r. Keyin mana portability deganda kodlarni bitta joyga zo'r qilib o'rnatib olganimdan keyin haligi kodlardan skript yozib olib, bir qancha qilgan ishimni nariginda qaytadan qilib chiqishim shart emas-da. Haligi narsani skript qilib olib turib, unga borib bitta bosaman, bitta buyruq beraman. Bu yerda qilgan shuncha ishimni u yoqdan oladi, bajariladi. Lekin Windowsda nima qila olmaysiz? Windowsda haligida mana bunda qilgan hamma ishingizni u yoqqa borib nariginda takrorlashingiz kerak. 10 ta serverga 10 marta borib qilishingiz kerak. Bunda bitta serverni zo'r nastroyka qo'yganingizdan keyin o'sha narsani kodlarni bitta olib olasizda, bunga borib bitta bosasiz bo'ldi. Shuni ishlab ketadi. O'zingiz uchun nima yig'ib qo'ya olasizda, tepa kodlar jamlanmas. Ha? Oborasiz, bunga borasiz, bosasiz, tamom. Kim misol uchun Windowsda kodlar jamlanmas degan, qilgan ishlarni bir oy davomida qilgan ishini bunga bittada o'tkazgan. Qiyin masala men uchun. Va qarshi farqi bo'lmaydi. Markasi bo'lsa, bu markasi boshqa markasi boshqacha. Yo'q, tushaveradi. U platforma tanlab o'tirasiz. Hardware endi o'shancha anaqani ko'tarsa bo'ldi asosiysi. Keyin hardware'da ham misol uchun prosessorga qaraydi. Misol uchun prosessorda AMD degan varianti bor, ARM degan anaqa turi bor-da. ARM bu telefonlarda bo'ladi. Telefonlar uchun alohida Linux yozilgan. Lekin kompyuterlarda deyarli kompyuter server hammasida AMD bo'ladi struktura.
u sal farq qiladi. Xo'p, demak, Linuxda ishlaydigan kompaniyalar, ya'ni Linuxda server ko'targan kompaniyalar, buni orasiga qarasanglar, Microsoft ham bor. Chunki o'zini serverlarini u ham nimada ishlatib qo'yibdi? Linuxda ishlatib qo'yibdi. Azure va boshqa serverlar bor, cloud serverlar hammasi Linuxda ishlaydi. Misol uchun Google, Tesla, mana NASA, SpaceX ko'rishinglar mumkin, Cisco, qanaqa tarixiy kompaniyalar serverlarni Linuxda yuritadi. Va Linuxni bu yerda mana qisqacha turlari bor, distribution deb ataymiz. Bu yerda endi hammasi ko'rsatilmagan, Linux 200 dan ortiq turi bor. 200 dan ortiq maqsadga yo'naltirilgan. Mana bu yerda populyarniylari biz ko'p ishlatadiganlarimiz mana bu Ubuntu'ning znaki. Va biz ko'p ishlatadiganlarimizdan mana Mint man ishlataman, bu yerda mana asosan hozir kompyuterda Mint turibdi. Sense ishlatamiz va Debian ishlatamiz. Debian bor ekan bu yerda. Mana bu yerda mana Debian znachkasi. Shu bilan mana prezentatsiyamiz tugadi. Kimda qanaqa savollar bor? Bu Linuxga kirish edi shunchaki, bu qanaqa emas. Kursda qanaqa kompyuter talab qiladi. Iloji boricha yaxshiroq. Menikiga o'xshagan bo'lsa, unga Linux o'rnatishingizga to'g'ri keladi. Agar Windows ishlatadigan bo'lsanglar, Core i3 dan tepasi. Minimum Core i3. Core i3 ham bu yaxshiroq, oxirgi pokoleniyasi bo'lsa yaxshi. Chunki biz uning ichida doim VirtualBox ko'tarib, uning ichiga Linux o'rnatamiz. Vaqti kelsa, og'irroq narsalarni ishlatishimiz mumkin-da. Endi kompyuter qarishga qilmaydi, lekin server bo'lishi qoladi. VMware SSD ko'tarilgan. VirtualBox ham o'rnatamiz. U VirtualBox o'rnatsam bo'ladi. Lekin VMware SSD borda bemalol qarishga qiladi. Yo'q, bizga VirtualBox ham yetadi. Keyinchalik men sizlarga masofadan kiraveraman-da. kira olasiz. Kompyuter qilib Bo'ldi bunday bo'lib. Keyin notebook, hamma notebook bilan kelish shart. Notebook doim bo'lish kerak, chunki men o'ylayman, programmist yoki anaqalar uchun o'zini shaxsiy anaqasi bo'lmasa bo'lmaydi. Vazifalar, zadachalar, men bergan zadachamni sizlar ko'tarib kelasizlar. Men tekshirib olaman uni, qanday qildinglar, nima qildinglar. Shuna narsa talab qilinadi. Kamida Core i3 bo'lgani yaxshi. Misol uchun Azure agar Windows bo'ladigan bo'lsa, kamida 6, 8. Keyin men bugun mana o'tib berdim. Biz keyingi darsda bugungi nazariya bo'lgani uchun nazariy so'rayman hammadan. Har bitta aytgan terminimni so'rab chiqaman va keyingi darsda biz baholash boshlaymiz. Baholash nimaga? Bizda modul degan narsa bor. 1,5 oydan keyin ikkinchi modulga o'tamiz. Ikkinchi modulga faqatgina imtihon orqali o'tiladi. Imtihondan o'tolgan odamni ikkinchi modulda o'qishga ruxsat beraman. Bo'lmasam birinchi modulni boshidan o'qiydi yoki ketishi mumkin xohlasa. Xo'p, 100 balligida bo'ladi, 60 dan kami o'tmaydi. Imtihongacha 30 ball to'plash imkoniyatingiz bor, 30 ball maksimum. U narsa baho orqali to'playsizlar. Va praktika orqali. Praktikada 10 ball baho qo'yaman, 10% degani 10 ball baho qo'yaman. Berilgan zadachalarga har kun qilib keladigan vazifalarga 20 ball umumiy hisobda baho beriladi. Ya'ni zadachalarning hammasini 5 qo'shib o'rtachasini chiqarib 20 ballik, maksimum olganga 20 ball qo'yib beraman zadachalarga. Misol har kun vazifa qilib kelgan, maksimal qilib kelgan bola, misol bergan savolimga javob bergan bola 20 ball shartda o'zidan oladimi? 10 ball praktikada zo'r ishlab beradigan bo'lsa, undan 10 ball oladimi? 30 bilan kiradi modulga. Bu degani qolgan anaqa 70 ballikdan yana 30 olib chiqsa, sistemada bemalol anaqadan o'ta oladi moduldan. Endi men o'ylayman, bunda 30 yiqqan bola bemalol o'zi shunda ham anaqadan o'tib ketadi. 30 emas, 90-100 bilan o'tgan bolalar ham bo'lgan, lekin bu yoqda yig'a olmasdan, imtihonni ham kasha qilib, o'ta olmasdan yiqilgan bolalar ham bor. Shuning uchun bu yog'i ham zo'r qilib borsanglar, imtihon ham oson bo'ladi. Chunki imtihonda ham nima tushadi?
o'tilgan narsalarni tushunadi. O'tilgan narsani qila olmagan bo'ladi, imtihonni ham qila olmaydi, ikkalasini kashf qiladi. Shuning uchun keyingi darsda faqat og'zaki so'rayman, baholayman. Tushunarlimi? Imtihon tartibi qanaqa bo'ladi? Men skript yozib qo'yganman. Komanda strokasi bajarasizlar. Vaqt beriladi o'zi. Hech narsa ochishga ruxsat bermayman. Skript ishga tushirganingizdan keyin skript o'zi savol beradi sizlarga. O'sha narsani komanda strokada bajarib, enter bosasizlar bo'ldi, qabul qiladi. Xato yozgan bo'lsanglar 0, xato to'g'ri yozgan bo'lsanglar o'sha maksimum ballini olib ketaverasizlar, oxirida bahoydan chiqarib beradi. Даже men bunga aralashib o'sha zahoti tekshirib ham o'tilmaydi. O'sha zahoti chiqadi bahoyga. Mana shunaqa skriptda bo'ladi. Imtihon qiyin bo'ladi. O'qimagan bola uchun qiyin bo'ladi, shuni o'ylayman. Tushunarli, demak ungacha lekin o'qib vazifalarni bajarib borgan bola bo'lsa, menimcha qiynalmay o'tib ketadi. Xo'p, savollar. Qancha vaqtga ketasizlar misol uchun? 1-2 hafta? Yo'q, 3-4 kun bo'ladi. Shu 3-4 kun orasida dars kuniga to'g'ri kelib qolsa, videodan ko'rib o'rganasiz, boshqa variantingiz yo'q. Videodan ko'rib o'rganasiz, lekin vazifani bajarib kelasiz. Vazifani to'liq topshirasiz. Keyin misol uchun u yoqda bo'lsangiz ham, qo'lingizda kompyuteringiz bor, vazifani darsgacha yuborib yorsiz, men u vazifani skrinshot sifatida ko'pchilikga skrinshot so'rayman, baribir yozib jo'nataman-ku. Ana shu skrinshotlarni keyin men ko'rib chiqib, o'sha paytda bahoyingizni qo'yib yuborishim mumkin. Va bahoni olib boraverasiz. U yoqda bo'lsangiz ham. Video ovozlik. Mana hozir hamma narsa yozyapti. Yo endi misol uchun ish hamma ham tushunadi, biz ham ishlayapmiz.